یکمی کتابچه گرفته بودیم، در قشلاقا که بریم در بچه ها توضیح بکنیم. من جوا. بسم الله الرحمن الرحیم. منه قلمم برین من. Shunday qarang, qoplar. Bu ham با نام یاد خداوند مهربان. بیننده های عزیز، سلام، وقتتان بخیر. امیدوار هستم خوب و صحت سلامت باشین. خالد ولی زاده هستم در خدمت شما. آمدیم در قشلاق، گفتیم یک چکر بزنیم، یک چند تصویر براتون بگیرم از زندگی روستایی، به شما دوستان نشان بدم، ببینیم که این برنامه ما تکمیل میشه یا نه، چون بین عصر و شام است. کمتر کار داشتیم در یک قشلاق، نامش نمیگیرم، فقط تصویر نشان بدم، شاید بفهمین کجاست. با ما باشین، ما برای شما دوستان نشان میتم. یعنی هم قشلاقی که ما آمدیم، خانگک های روستایی، دروازگک های چوبی، دروازه که بسیار قدیمی است. ببینین، واقعا آدم یک حس دیگه پیدا میکنه وقتی که در قشلاق میه، زندگی روستایی رو میبینه و با مردم آشنا میشه. بچه های قشلاق، qandaysizlar bachalar؟ Qandaysan? Hey, joning. Kim maktab o'qiydi bega? Men. Tag'i. Sen ham o'qiysan. Sizlarchi? Ular o'qimaydi. O'qimaydi. Sinf- Yana shon bittasi o'qimaydi. Sinf nechansan? Sinfda. Sinf 7. Neshi joning? Chandim numra? Chandim numrasan? Bilmaysan. Sen sinf nechansan? Sinfda. Sinf 4. Xo'p, keyin bunda sizlarga bir kitobcha bering avval. Ha, so'ng gapiramiz. Bo'ytarda uchun як kitobcha baraton bitim. Xo'p, bacha kitobcha kam bo'pti-yu. Mana keyin ekan. Yakami kitobcha گرفته بودیم. دمی قشلاقا که بریم در بچه ها توضیح بکنیم. این خب، kim maktab o'qiydi? Men. Sen? Maxay. Sen ham o'qiysanmi? Xo'p, sen ham o'qiysan? Maxay. Oyinda borib o'qing, xo'p, o'qimasang. Ke bachim. Ke. Ma. Sizlar ham o'qiysizlaringmi? Kelinglar. Xo'p. Qalamlaring qoldiki, qalamni bering a. Assalomu alaykum. Yaxshi bo'lsinmi? Joningiz jo'r, baxayr bo'lsin. Ya qalamim bor shu mumkin. Be qalam ki nemish. Ke bir qalamim bering. Ma. Bu bachalar qayerga ketdi? Xo'p. Va alaykum. Qandaysan ukam? Joning jo'r, baxayr bo'lsam, xayr xayr. Xo'p, nuki jo'g'am, man nukni bachim. Ma bir kutibsham. Dars o'qinglar, xo'p? Ay. Afarin. Kitobcha oldingmi? Bor. Ke, ke qizgina, ke ukam. Ke. Har kun maktab o'qiydi kelsin. Sen nechansan? Ha? Sinfisi? Ma. Bor. Ke ukam. Ma. Ma qalamim boshim. Qalamimiz qoldi, ma. Nuki qoldi boshim. Ke. Bitta bering, men bir ingliz sizayin. Mana majua. Bismillahirrahmanirrahim. Mana qalamim bering man. Ha, bir qalamim bering. Keyin bir qalamim bering. Markalar lekin savoqan. Xo'p, markonlar esni olasizmi? Mana majua. Ke, ta kim o'qiydi? Kelar. Ke bacha. Kelar. Katta katta kelar. Katta katta kelar, maydalar turadi. Kelinglar. Tashviq shavan bachona dars bixona. Amin baraka. Sen o'qiysan maktabda. Maktab o'qiysan? Maktab o'qimaydi. Kelar, Ha? Maktab o'qiysan? Bu o'qimaydi. O'qimaysanmi? Maxay, buni olgan so'zgun xo. Ma qalamini bu. Ofarin. Kelma ukam. Voy mashina. Kel Sherog'aga ham bitta bering. Sherog'am. Le سالم. خب، Xo'p, kim she'rni biladi? Har kim she'rni bilsa, ikkita beraman. She'r o'quvni bilmaysizlaring? Ha? Mana. Tur, qalamini ham beraman, xo'p? Mana shu. Mana. Labay. Mana shu. A, qori صاحب طول. Xo'p. Qalamlaringdan bering, ha? Peki, qalam ham bering, qalamga suzasizlaringiz ham mana. Ey, qalam unib qoldi, bacham. Ey, unib qoldi, mana. Olinglar bitta bitta. Bor, ey. Ah. Mana bunisi ham qoldi. Buni tushib qoladi turib. Sen qalam birinchi ukam? Maha. Qalamini bering. Qalam senga birinchimanmi? Maha. Sengachi? Kitobcha berdim. Kitobcha olding? Qalam birinchimanmi? Mana. Ey, bunisi qoldi, mana. Sengachi? Kitobcha ham bergan jo'man, ha? Ha. Sizlargachi? Kitobcha berdim. Kitobcha berdilar. Mana kitobchani bering o'rtoqda. Ma. Qaysiga Bering, bering? Bitta bitta bering. To'g'ri. Ma, bu harakat, harakat, sen harakat qil. Bering bitta bitta. Ma, sen ham harakat qil. Ofarin. Ma, sen ham O'qinglar, harakat, ha. og'aring harakat qil. Harakat qil. Sherga qalam ber. She'rli. Bering bir kitobcha ukamga ber. Bu. Ma, harakat so'z menga bering. Harakat qil. Og'aring harakat qil. Men oldimda ko'zing ko'zim ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Qalam kimga bergan jo'man? Harakat qil. Mana. Sen kitobcha bergan jo'g'a? Bering bir kitobcha bu ukamga bering. Da, vatan beraman. Ana, boringlar endi, bachim. O'qinglar. Ism mazmun sinf maktabi. Ey, siz sizningizdan. Ha, nima so'zingiz? Birinchi so'zingizmi? Yo'q, hali sizga keyin. Sizning hali sizningki bunda nima keling uning? Xat so'z olasizmi? Keling barnomaga. Xat so'z bilasizmi? Aya. Xo'p. So'zing qani, birinchi so'zingga bir ko'ring. Keyin. Oching siz. Shu yo'llarini sizda bo'lmi? Bo'ladi, ana shu ham Xalos sahih. ekan. Qana. Ya'ni ko'p qishloqlarga boramiz, musafirlar savodi yo'q. Yo'q, yo'q, aya. Bular so'rayapti bor. Boshunday nimada? Boshunday qariya toplar. G'ulom Saxiy. Saxiy. Mirzo. Ey, mashallah, xo'p qattiq bir ekan. Boshunday Tolkani qariya ko'rasizmi? Boshunday qariya oqjar. Hoji. Oy sevi qoldi. Sahibi qoldi, Hoji Saxiy. E, mana, e, ingliz deb qolib, bu churma baqa. Maktabxona bunda? Bunda bular qoldi, bular. Ey, nomi Xudo bu. Baqa tomonga xabaringiz bormi? Bular qayerdan topib keldingiz? Tarix deydi. Hey, turing o'sha yerda turing. Bizga yetakchi nafar aytdi. Yetakchi nafar aytdim. Nima dedi? Ha, Nima dedi? Bularga bering kitobcha u nimani endi. Ha, laynga turing. Laynga, layn, layn, layn. Holi Ha, olgancha bo'ladi. jin. Kajra kajra zaman bunday barobar bo'ldi. Meni otimdan bilasiz siz o'zingiz. Necha so'mgadir o'qigansiz? Sinfda se o'qib edi, Sinfda se. Ayni ko'p avval maktabda edi. Qaysi davron edi? Zoirjon davroni. Onda nima esa maydonga devor maktab bor edi. Rahmati Mulla Hasan Oxun bor edi, Rahmati Sakaltar edi, Ma'lum Juma ishlarga olib. Qaysi pochoni vaqtiga edi? Zoirni vaqti. Zoirni vaqtiga. Ey, mashallah. Bu Zoirni vaqti har kim kelib, 3 sinfga o'qigan bo'lsa, hali behi shonza qoladi. Zoirni vaqti. Qancha kitobchalar bitta bitta bo'ladi? Bir kun maktabni bo'sag'asidan qo'ysak, lekin nomini navisha qilamiz, shunday qilamiz. O'qoqan. Bittasi borib aytdim. Hech kim kelgan jo'q edi. Arbob sahib keldi, qaysini bugun qaysi gap gapirdi, ho? Ishora qildi. Arbob septi kirdidan bunu bizlar avval xudo aynaladi degan. Xudo xayr dedim. Bu bizni qarang, mashalloh, mayda katamiz. Ani xurdi rezasi bular. Buni kulishinglar xudoga bo'lmaydi. Mashalloh, va tashrif keldi. Xudovand bundan ko'proq qilsin. Obod. O'qisinlar. Aya, o'qisin. Tashrif qiling. O'qisinlar inshaalloh. Inshaalloh oilalari yaxshi bo'lsin. Sizlar katta kattalar qavmlar. Aya, inshaalloh yaxshi. Xudo xayr bersin. Mana Hoji buva tashviq qilsin ko'proq. Ha, Hoji buvani tashviqi ko'p zarurati bor. Kattalar tashviq. Katta musafir, bular tashviqi, bular duosi ko'p badarjiyda. Bizlardan ko'ramiz. Boringlar, shopillatib. Boring, ajon. Shopillatib o'qib. Nomi Xudo dey qishloq tifl ziyod bo'ladi. Hammaga maktab xonasi. U taraf یک مکتب است که مکتبشون هم تعمیر نداره، زیر خیمه درس می‌کنن. به خاطر تشویقشون اون نفر کم بوده که باید که نام خدا زیاد شده بود. اینجا یک ذخیره آب است دیگه. اصول همکاری شد از طرف یکی از وطندارای ما، یکی نیگه چند وطندار ما همکاری کرده بودن. او چادر پیشرو است، او ترفند داره و به این ذخیره میشه و مردم آب می‌برن. سو برابر من؟ Suv barobar deng. Ey nomi Xudo. Yo, Moisha aytgani mana Moisha bilan suvlarda ko'p qo'ndirgan so'ng nomi Xudo. Xudo xayr bersin, ko'p barasini qashiqlatir. Suv bor joyga kelsak, itina salqin Aya, ko'p betiga uradi. nomi Xudo. Barobar ekan. Ko'p betar suv tasbiya degan, bu tasbiya suv nomi Xudo. Ob hayot dedini. Ob hayot bexir degan nomi Xudo ko'p barobar suv. Ey nomi Xudo, qishlog'ingizni bir jam ujush qildim, ko'rdingizmi? Ko'p jam ujush, qarang, bu nomi Xudo bu marza bu millati jilganda bu. Yaxshi bo'lsin. Bu maydon nufuslar siz olib kirdingiz jilibda. Baxay bo'lsin, xayrlar. Maydon nufuslarga Kishilar ham sayi. Kishilar oyinda vatan. Oyinda so'z vatan, obodiy oyinda. Nega shunchaki o'qisalar? O'qimasalar ishlamaysiz. Shu o'qisalar bir narsa bo'lsalar avval Xudo. Inshaalloh tashviq bo'lsa inshaalloh o'qinglar. Shunaqa ham tashviqlar yaxshi. Tashakkur sizdan. Tashakkur, salomat bo'ling. Salomat bo'ling. Sog' yuring qana. Qachaginam suv kepa. Ay, abu bachaginam sarochdan suv ketdi. Xudo xayr bersin. Xo'sh, mana. Sen kitobcha oldingmi? Ha? Kitobcha olding? Ey bacha, kitobcha oldingmi? Kitobcha berdi. Bergan jo'mi? Senga jetmadimi u bilan? Yetmabdi. Ha? Menga jetmabdi. Bir kitobcha olib kel shunga. Bir kitobcha olib kel shunga. Bir kitobcha shunga beringlar. Bor bir kitobcha ukam chop. Chop, jugur. Unda bor. Chop. Chop, chop. Chop o'qisan. Kecha suzgun ho? Jetdimi bu nafarlarga? Bir kitobcha olib kelib shunga ber. بیننده عزیز، آمدیم در قشلاق چکر زدیم. چکر هم زدن نتونستیم دیگه، اما تصمیم داشتیم که در کوچه و پس کوچهش بگردیم. همینجا وقت ما تمام شد. یا خیر خیر. Gel gideceğim hocam. Başa sen bunda gelme digine. Şu madinanı top gel. Ya. Ya kızına ver şu kızına gelme. Gel bunda şu. Gel. Şu. Şu bunda gel. Gel bunda da gel şu. Ma otadan bor bu enadan sag'ir qolgan shular. Yatim qolgan shular. Yatim parvarlik yaxshi, bu ko'p bir yaxshigina bacha. Xudovand jonni qo'ysin, katta bo'lsa inshaalloh Xudovand joyini. Xudovand inshaalloh joyini nima qiladi. Uylaring qayerda uylaring? Uylaring cho'pa. Cho'pa. Bu suv esan chiqib qoldi. Hayda.